Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bizning do'konimizda Wi-Fi routerlar bor. Agar sizning uyingizga Wi-Fi yetib bormagan bo'lsa, bu routerimiz bilan uyingizga Wi-Fi o'rnatishingiz juda ham oson. Shunchaki sim karta o'rnatasiz va ushbu routerimizni zaryadga qo'ysangiz bo'ldi. Ishlayveradi. Ushbu routerimiz ikki shoxli va to'rt shoxli. Bu routerimiz to'rt shoxli hamda свет o'tsa ham bir sutka ishlayveradi. O'zining akkumulyatori mavjud va displeyi bor. Antena ulanyapti va qay darajada tezlik kelyapti, internet tezligini kuzatib tursangiz bo'ladi. Bizda modemlar ham bor. Ushbu modem orqali siz ham Wi-Fi tarqatasiz, ham kompyuter, noutbukingizni internet bilan ta'minlaysiz. Ushbu modemimizni ham narxi 150 000 so'm, to'rt shoxli routerimiz 550 000 so'm, ikki shoxligi 450 000 so'm. Bizda hattoki Wi-Fi усилитель bor. Ushbu усилитель imiz narxi 150 000 so'm. Beshta mijozimizga yanada скидка qilib beramiz. Aloqaga chiqing. Manzilimiz Mega Plaza binosi, 12-do'kon. Ismim Ravshanbek. Barchangizni kutib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'ling.